2023 yıl 30 aprelda respublikamizda siyosiy jarayon bo'lib o'tadi. Qonunimizning ba'zi moddalariga o'zgartirishlar kiritildi. Biz konstitutsiyaviy qonunni qabul qilamiz. Keyingi yillarda respublikamizda ijtimoiy sohada ta'lim, sog'liqni saqlash tizimida bir qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Konstitutsiyamizning yangi tahririda sog'liqni saqlash tizimiga tegishli 48-chi moddaga ham o'zgartirishlar kiritildi. Konstitutsiyaning 48-chi moddasida har bir inson malakali tibbiy xizmatdan foydalanish huquqiga ega deb ko'rsatilgan edi. Endilikda yangi tahrirda biroz o'zgartirishlar kiritildi. Endi yurtdoshlarimiz tibbiy xizmatning ma'lum bir kafolatlangan hajmini davlat hisobidan, ya'ni bepul olishi mumkin. Men ham shaxsan referendum jarayonlariga befarq emasman. Xalqimizni, talaba yoshlarimizni, professor o'qituvchilarimizni shu jarayonda faol ishtirok etishlarini chorlab qolaman.